Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. 2025-yil 18-iyun tomga pena lambasi quyish jarayoni. Kvadratini 50 ming so'mdan quyib beryapmiz. 80 kvadratlik joyimiz. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Pena blok g'ishlari ham mavjud. Mahsulotdan ekonom qilinmagan holatda ishlab chiqaryapmiz pena bloklarimizni. Tomga pena lambasi quyish jarayoni 2025-yil 18-iyun holati. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Qalinligini 5-6 santidan quyib beryapmiz. Kvadratini 50 ming so'mdan. Afzalliklari yengil, ütüflik, izolyatsiya, qishda issiq, yozda salqin bo'lishi. Samglavni yonmasligi. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Tagiga bo'z tashaladi. Cho'rnilar ustiga 5-6-7 sant holatda qoqilgan holatda kelamiz, qoqilgan holatiga. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Sirdaryo viloyati Guliston tumani Dehqonobod shaharchasi. Hozirgi manzilimiz Guliston shahar. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimizni eslatib o'taman. Sirdaryo viloyati Guliston tumani Dehqonobod shaharchasi. Pena blok g'ishlari ham mavjud. Mahsulotda ekonom qilinmagan holatda Xitoy va Hind parashutidan chiqayotgan pena bloklarimiz 2025-yil 18-iyun holati. Tomga pena lambasi quyish jarayoni. Afzalliklari yengil, ütüflik, izolyatsiya, qishda issiq, yozda salqin. Samglavni yonmasligi. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar.